Bo'la dada qo'sqinga yetib ketdi bo'la. Bo'g'ina tezroq bo'lsang-ku. To'xta. O'zing kelib qoldi. Sen kirib tamom bo'rtqash turg'in, ha? Ma'qul. Voy. Apa? Ma'qul. Dada, bo'ldi ketaylik. Menga tomoq emas. Ketaylik dada, qo'sqim to'yib bo'ldi dada, ketaylik-ku. Tomoq yeding-ku. Bo'ldi, qo'sqim to'ydi dada menga. Hey. Menga. Hey bola, nima bo'ldi? Ha? Qo'sqimga geçip ketgan-ku. Rostdan ayta. Sen nima bo'ldi? Rost gap qilsam xafa bo'lma dada. Xafa bo'lmayman, degina. Opam boshqa bir odam bilan tomoq yegili turibdi. Aşkım Savdogo'ya 2. ayning 28 kuni xotini cho'ntibga ejilish murosim qiladi ekan. O'rin zakaz qilish telefon nomeri 166 509 334 ekan. Cho'qim berib kelaylik juma. Ay. वैसे तो जहां में Ali, men दगा दर दर पे है Men o qizning yo'ldoshi. Bizning bir oilamiz bor. Nihoyat baxtlik. Men uni bakla yaxshi ko'rardim. O'tirimizda bir bola bor. Sen de o'tinib qolay. Ayolimni amdi izdimiga, ma'qulmi? O'ylabmi baqmabdiman. Haqiqatan bir yaramaskansan. O'zingning ayoli, o'zingning g'ururi. G'ururingni boshqalar bilan ko'rib, yana mushundoq tamkin tura olgan ekansan. Haqiqatan yaramas erga uchrab qolibsiz. Bo'ladi, men uni izdamay. Uni izdigilim ancha uzun bo'lmagan. Baxtli bo'l. Yaramas. Ali, men sizga tushundiray. Bu faqat bu mening xizmat ishim edi, Ali. Men sizga to'g'ri tushundiray. Meni kechiring, ma'qulmi? To'g'ri deysan. Men bir yaramas. Men nima uchun ayolimni shunchalik ig'ir besiqlik bilan ilib ketishimning sababini o'ylab baqdingmi? Mening bu qo'llarim, bu mushlarim, g'azablarim seni kukum talqon qilishga yetadi. Ammo men unda qilmayman. Qilishga ham ojizlik kelaman. Chunki bolam menga Bizning sinfda faqatla pokiz yurmaydigan bir o'quvchi bor. Uning kiyimlari bakli maynat. Nimishqa pokiz kiyimlarni kiymaysan desam, u mening ota-onam yo'q deydi. U mo opsining boshqa erlar bilan tomoq yeyotganligini ko'rib qopdi. Shunga ular ajrashib ketibdi. Ondan savag'dishim yetim bola bo'lib qopdi. Mening yetim bola bo'lib qolg'im yo'q. tushundim. Men seni hergiz yetim bo'lib qilib qo'ymayman bolam. Mayli qandoqli ish yuz bersin. Sen va'da ber. Sen yetim bo'lib qolmaysan. Men hayotli bo'ladi ekanman. Yetimchilik ko'chisida seni hergiz sarson qilmayman bolam. Dal mushundoq. Bolamni shu gibi bo'la. Men chidavotaman. Hammaga chidavotaman. Eng yaxshisi u men bilan uy qaysi. Seni qayta ko'rib qolmay. Kallangni ishlat. Menga qilgan askilik. Ayolimning menga qilgan xiyonati. Seni ayolingga qilganlik. Sizlar hargizmi yaxshi kun ko'rmaysan. O'ylab baqsam, enozda shundoq oltinga tegishkisiz o'g'il bo'lib tursa, yana men bilan yurgan ekan. Sizdimi vafo kelmaydi.
demak xotin kishining chechi uzun aqli qisqa degan rost gapgan. O'zimgami oz. Ayolim uyda issiq tomoq etib meni saqlab tursa, men sizdek odam bilan birga yurgan ekan. Ali. Siz meni herkesmi kechirib etdi deb o'yladim. Bunun hammasi balam uchun. Sizni yaxshi ko'rganim uchun. Gerçi hozir qo'lingizni tutib turayotgan bo'lsam-mı? Xuddi menga bir tikanlik gulni tutib turayotgandek tuyg'u beryapsiz. Qo'limni qo'yib etganman. Lekin balamning yetim bola bo'lib, o'gay onaning oldida yerga qarashni faqat xohlamayman. Bu yuragimdagi o'chmas dog'ning biri. Balkim sizni kechirib o'tishim mumkin. Ammo sadoqatga xiyonat qilgan sizdek bir qizni bir umr yuragim kechirmaydi. Shalom, hammasi tamom, hammasi yolg'on, hech